Aleykum, hurmatli prezident bobomiz. Biz Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanining Alfamish mahallasining 7-chi bo'limida istiqomat qilamiz. Biz shu bo'lim hududiga 1996 yilda ko'chib kelganmiz. Shundan beri bizning qishlog'imizda maktab yo'q, bolalarimiz borish kelishi bilan 7-8 km joyga piyoda, qishda loy kechib, yozda chang kechib borib keladi. Issiqlarda juda ham qiynaladi. Yo'l yo'q, prezident poyezd yo'ldan kesib o'tish kerak. Avtomobil qatnovi juda ham tig'iz joydan borib kelish kerak. Ota-onalar juda ham xavotirlanib turamiz. Yozdagi xona yorug' bo'ladi, qishlarda qorong'ilikda soat 7 qorong'ilik bo'ladi. 1 soat, 1 yarim soatda yetib boradi piyoda. Yo'lda yovvoyi hayvon bo'rilar necha kishini g'ajib ketdi. Shulardan ota-onalar diqqatlab turamiz. Men o'zim ham nechta farzandni kattartirish maktabga ne hollarda o'qitdim. Bundan keyin endi nevaralarim o'qiyapti. Shuning uchun iltimos, prezident bobo sizdan. Bizga o'xshagan chet qishloqlarning ham gapiradigan mana shu bizning yurak nimalarimizni eshitishingizni xohlaymiz. Avvalambor mana shu yaratib berayotgan sharoitlaringiz uchun, sizga mana shu zamonimiz tinch yashatganingiz uchun sizga katta rahmat. Yana ham sizdan o'tinch bilan butun qishloq nomidan, aholilar nomidan, ota-onalar nomidan gapiryapman. Ismim Meliyeva Xusanay, shu mahallada yashayman. Qishloqimizda birinchidan maktab yo'q. Maktab yo'q, bolalarimiz 20 yıldan beri sarsan bu maktablara katnaydı. 55. maktabka, 18. maktabka katnaydı. Bolalarımız nagira bu kaldı. Haberi bu. Napayt büyük gitkenler var. Bolalarımız da kıynalı yaptı. Bunun için şu maktab kurup verinizde degen müracaatımız var. Vilayetke müracaat kanımız, rayonga müracaat kanımız, respublikaga müracaat kanımız. Amalga hoşuma yaptı. Yollarımız. Yo'lda ham, prezda ham. Prezda aytdik. Ikkinchidan mana prezimiz yo qulay joy. Mana shunday o'tkazsa bir bizga yo'limiz ochilar edi. Mana shundayqa qatta bir to'pikda yashaymiz-da. Bir tomonimiz Afg'oniston, bir tomonimiz temir yo'l, bir tomonimiz Selga. Mana shu to'pikda yashaymiz. Biz qachonki aylanib ko'p borib turib prezdan o'tib kelsak nima bo'ladi? 5 km bosib. 5-6 km. Agar menga prez qurib bersa bizga bir ajoyib bir bo'lib qolar edi-da. Yelaramda yarim obat bo'lar edi. Ichimlik suvda ham juda qiynalib olib kelamiz. Juda ham qiyin ahvolda keladi ichimlik suvi. Chaqirib telefon orqali olib kelamiz. Shu bizning murojaatimizni eshiting prezident bobomiz. Qishning kunlari suv kelmay qoladi. Qishning kunida umuman suvlar kelmaydi. Ko'chalarimiz loy. Shu murojaatimizni ko'rib chiqing.